11-chi mo'jiza. Imom Buxoriy, Imom Termiziy, Hazrati Anas ibn Malikdan shundoq rivoyat qilurlar. Bir kuni Rasululloh sallallohu alayhi va sallam Hazrati Abu Bakr Siddiq, Hazrati Umar, Hazrati Usmon roziyallohu anhumlar hammalari birga Uhud tog'iga kelishib, aning ustiga chiqdilar yersa, tog' titragani turdi. Anda Rasululloh: "Ey Uhud, to'xta! Sening ustingdagi kishilarning birisi Allohning payg'ambaridir. Ikkinchisi aning yori Siddiq Akbardir. Qolgan ikkovlari shahiddurlar." deyishlari bilan darhol to'xtadi. Endi bu voqeada 3 mo'jiza bordir. Birinchisi, Rasululloh tog' tepasiga chiqishlari bilan aning titrab ketishi. Ikkinchisi, Rasululloh so'zlarini anglab darhol to'xtalishi. Uchinchisi, kelasi g'aybdan xabar berishlaridir kim? Hazrat Umar va Hazrat Usmon ikkovlari ham shahid bo'ldilar. Birinchilarni Iron asiri Hurmuz kofir namozda turganlarda hanjar urib shahid qildi. Ikkinchilarni yersa, o'zaro chiqqan fitnachilar uylariga bostirib kirib o'ldirishdi. Roziyallohu anhum.